Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli kuzatuvchilar. Nasib qilsa, Xudo xohlasa, Toshkentdan dekor palaslarimiz yetib keldi. Bir фура. Har xil размер dagi 3 metr, 3,5 metr, 4 metr. Nasib qilsa, Xudo xohlasa, buni narxlari bilan Lochin akamiz tanishtirib o'tadi, Xudo xohlasa. Lochin aka, buni narxlari qanday bo'lyapti, aka? 25, 28, 32. Qanday? Qalinligi 0,8lik. Qanday? 3 metrligi 25 ming, 3,5 metrligi 28 ming, 4 metrligi kvadratga 32 ming, qalinligi 0,8, qalin mahsulot keldi. Bu chetni mahsuloti, Yevroplast. Aka, bu puli yo'qlarga, misol uchun, yetmay qolganlarga haftaga, oyga ham chiqarib beraverasiz, Xizmat aka? qilamiz, kelaversin. Xudo xohlasa. Xizmat qilamiz. Kimga shunaqa dekor palaslar kerak bo'lsa, pastdagi raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar. Nasib qilsa, hammasi ishonchli va sifatli. Siz bilan hamisha xizmatdamiz siz uchun.